بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Ta'ala'ya hamd ve senalar bolsun. Ramazan kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga salavat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Hammamizga ma'lum, bu yilga turkum sohbatlarimizni Allohning zikri ila qalblar orom topar deb nomladik. Shu mavzuga oid sohbatlarni o'tkazdik. Bugun inshaalloh shu ma'nodagi oxirgi sohbat, xulosa tarzidagi ba'zi bir gaplarni aytib o'tishga ruxsat bergaysizlar. Hammamiz yaxshi bilamiz, Qur'oniy haqiqat, islomiy haqiqat shuki, Alloh taolo inson zotini, tanasini tuproqdan yaratgan. U tuproqdan yaratgan haykal qurib qatganidan so'ng unga o'z ruhidan jon, ruh puflagan. Demak, inson tana va ruhdan iborat. Tanasi loydan, ruhi Allohdan. Loydan bo'lgan tana insonni doim loyga tortib turadi. Ya'ni jismini ehtiyoji insonni pastga urib turadi. Qornini to'yg'izmoqchi bo'lsa, chanqog'ini bosmoqchi bo'lsa, jinsiy hojatini chiqarmoqchi bo'lsa, yana shunga o'xshagan jismoniy hojatlarni chiqarish uchun inson o'zini pastga uradi. Jism insonni doim tuproqqa tortib turadi. Ruh Allohdan bo'lgani uchun insonning ruhi doim yuqoriga intilib, Allohga intilib turadi. Ana jismni tarbiyalasa, haligi tuproqqa tortishi kamayadi. To'g'rilanadi, shariatga muvofiq yursa, inson jismini, tanasini talabiga binoan gunoh qilib, o'zini baxtiqaro qilmay qo'yadi. To'g'ri yurib, jismidan to'g'ri foydalanadi. Chiroyli tutadi jismini, toza tutadi, gunohga yurg'izmaydi, savob oladi. Ruh esa doim Allohga tortib turganligi e'tibori bor, lekin u ham tarbiya orqali bo'ladi. Ruhni o'zini hech narsasiz qo'yib qo'ysa, nafsga aylanadi. Nafs xuddi hayvonni nafsidek insonni nafsi tusagan narsaga tortadi. Tarbiyalash uchun demak, Allohning ta'limoti kerak. Allohning ta'limoti orqasidan ruhi tarbiya topgan insonlar farishtadan ustun bo'ladilar. Insonga yetadigan ma'lumotlar ham ikki xil bo'ladi. Bu dunyoga bog'liq ma'lumotlar, haqiqatlarni to'g'risidagi ma'lumotlar insonning aqliga to'planadi, miyasida, aqlida. Ko'rgani, eshitgani, hidlagani, o'sha ma'lumot hosil qilgani, o'qib ma'lumot, eshitib ma'lumot hammasi aqlda to'planadi. Bu haqiqatlar, bor haqiqatlar to'g'risidagi ilm deyiladi. Lekin aql his qilish a'zolaridan tashqari ma'lumotlarni qabul qila olmaydi. G'aybiyot insonni his qilishidan g'ayibda bo'lgan ilmlarni aql qabul qila olmaydi. Uning xususiyati yo'q, qalb qabul qiladi. Qalb o'sha haqiqatlarni qabul qiladi, ularga iymon keltiradi, o'shini asosida o'z egasini harakatlantirishga undaydi. Shuning uchun insonda jism tarafdagi a'zolar, ruh tarafdagi a'zolar o'ta munosabatda, ya'niki bir-biriga munosib bo'lsa, keyin ishi yaxshi bo'ladi. Insonni tan ko'zi borliqni ko'radi.
ko'z hamma narsani ko'radi, rangini ajratadi, shaklini ajratadi, miyaga yodlab qolishga yordam beradi. Qalb ko'zi esa o'sha insonni tan ko'ziga ko'rinmaydigan haqiqatlarni, iymon keltirgan farishtalarni, jinlarni, Alloh taoloni va shunga o'xshagan narsalarni qalb ko'zi bilan ko'riladi. Insonni tan ko'zi ko'rishi vosita bilan bo'ladi. Hozir ko'zimiz o'tkir, juda zo'r, hamma narsani ko'ramiz deymiz, chiroq bo'lsa hech narsani ko'rmay qolamiz. Demak, biz hozir chiroqning vositasi bilan ko'ryapmiz. Kunduz bo'lsa, quyosh bo'lmasa hech narsani ko'ra olmaymiz. Ming o'tkir ko'z inson egasi oyog'ining tagini ko'ra olmaydi, quyosh bo'lmasa. Ana Alloh taolo quyoshni, ziyosini sochtirib qo'ygan kechasi oyni, shuni orqali tan ko'zi narsalarni ko'radi. Qalb ko'zi ko'rishi uchun esa Allohning nuri kerak. Vahiy kerak. O'sha qalbga kelib, qalbni ko'radigan qiladi. Ana shu tarzda, demak, inson qalbiga javob bo'lgan haqiqatlarga iymon keltirib, ana o'sha qalbni tarbiyalab, pokizalab, borgan sari qalbni ko'rish qobiliyati, his qilish qobiliyati kuchayib, Allohga yaqinlashib boraveradi. Ana Alloh taolo islom dinini, aqidasi, shariatini aynan mana shu narsa uchun joriy qilgan. To'g'ri, shariat insonni badaniga ham tarbiya qiladi. Sog'lom yurish, ozoda bo'lish, chiroyli bo'lish, kiyinish, hammasini odoblari bor. Shariatda ko'rsatib qo'yilgan. Lekin haligi qalbniki boshqa yo'lda yo'q, faqat shariatda bor. Ana mana shu diniy ta'limotlarimiz qalbimizni tarbiyalash, ko'zini o'tkir qilish, ma'lumotlarni to'g'ri his qilib, Allohga yaqinlashishimiz uchun kerak bo'ladi. Allohni nima? Avval aytganimizda zikri bilan, ibodati bilan, tilovati Qur'on bilan, boshqalar bilan qalb sayqallanib boraversa, pokizalanib borsa, ko'rish qobiliyati kuchayib boraveradi. Shuning uchun islom dini kelgan joyda umuman ilm, ma'rifat, yozish, chizish, o'qish degan narsa bo'lmagan. Lekin azgina vaqt o'tishi bilan butun dunyoni musulmonlar ilmga to'ldirish boshlagan. Kechagi bir harfni yozib o'qib bilmaydigan odamlar butun dunyoga ustoz bo'lishgan. Nimaga? Qalb ko'zlari ochiq bo'lgan. Allohga yaqin bo'lgan. Ana o'sha Allohga yaqin bo'lgan musulmonlarning dastlabki avlodi sahobalardan eng mashhurmasi, eng oddiysi, faqat bitta hadisda nomi kelganini qissasini eshiting. Ibn Abu Shayba, Bayhaqi va boshqa muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Rasul akram alayhissalotu vassalom: "Ya Haris ibn Malik, kayfa asbahta?" dedilar. Bir Haris ibn Malik degan sahobani ko'rib, "Qanday tong ottirding?" deb so'radilar. Haris ibn Malik radhiyallohu aytdilarki, "Asbahtu mu'minan haqqan." Haqiqiy mu'min bo'lib tong ottirdim dedi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, "Likulli shay'in haqiqatan." Fama haqiqatu zaka dedilar. Sen mu'min bo'lib, haq mu'min bo'lib tong ottirdim deyapsan, lekin har bir narsani haqiqati bor. O'sha mu'min bo'lib, haq mu'min bo'lganingni haqiqati nima? Dedilar, Malik, Haris ibn Malik radiyallahu anhu aytdilar ki, "Asbahtu wa nafsi azabat ani dunya." Tong ottirdim, ama nafsim dunyoni inkor qilgan holida. Dunyoni past sanagan holida. Dunyodan yuz o'girgan holida tong ottirdim dedi. "Wa ashartu layli wa dhma'tu nahari." Kechamni bedor o'tkazdim, kunduzimni chanqab o'tkazdim dedi. Bu degani,
kechasi namoz o'qidim, kunduzi roza tutdim degan. Nafsim dunyoning ko'rgisi yo'q. Kechani bedor namoz bilan o'tkazdim. Kunduzi roza tutdim. Yana nima deyapti? Asbahtu ka'anni anzuru ila arshi robbi buriza lil hisabi. Shunday ko'rib turibman, ko'z oldimda turibdi. Robbimni arshi bandalarni hisob kitobi uchun o'rnatildi dedi. Ka'anni anzuru ahlal jannati yatazawaruna ma baynahum. Men ko'rib turibman, jannat ahli xursan bo'lib bir-birlarini oldlariga ziyoratga borishyapti. Ka'anni asma'u waylatu ahlin nari. Men do'zax ahllarini dodvoylarini eshitib turibman dedi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam rajulun nawwaral imanu qalbahu iz arafta falzam dedilar. Bu odamni qalbini iymon munavvar qildi. Ma'rifat hosil qilsan lozim tutgin dedilar. Ana Malik Haris ibn Malik radhiyallohu anhu mana shu hadisdan boshqa hech narsasi yo'q. Juda ham notanish, ko'pchilikka tanilmagan sahobiy. Oddiy odam. Endi ulug'larning qanaqaligini bilib olasizlar. Ana demak yer yuzida yashayapti, qalbi ham narsani ko'rib turibdi. Allohning arshini ko'rib turibdi. Ahli jannatning xursandchiligini ko'rib turibdi. Do'zaxlarining dodvoyini, azobini ko'rib yashayapti. Bunday odam dunyoga nima qiladi qarab? Ana qalbi munavvar bo'lgan zot. Qalbi Allohning nuri bilan munavvar bo'lganda shunaqa bo'ladi. Ana ibodati shu. Kunduzi bu, kechasi bu, hammasi mana shunda. Ana o'shanda insonlarning vakillari dunyoni munavvar qilgan. Insonni aqli bavar qilmaydigan, mo'jizadan yuqori turadigan ishlarni qilishgan. Qo'llarida hech narsa yo'q, o'zlari yalangoyoq, yupun, dunyoni hammasini fath qilib, ilmga, ma'rifatga, baxtga, saodatga to'g'rilishgan. Ikkinchi bir misol. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu sahobiy 30 yil kasal bo'lib osmonga qarab yotdilar. 30 yil. Xurmoni po'stlog'idan yotoq qilishib bergan, ovqat ham, tahorat ham hammasi shu yo'q. O'tira olmaydi ham, o'tirishi ham yo'q imkoni. Faqat osmonga qarab yotadi. Hozir shunaqa odam bo'lsa nima qiladi? Bir odam kasal bo'lib qoldi. Hech narsaga arzimaydi. Hech narsa qila olmaydi. Tuzalishidan umidi yo'q. Nima qiladi? Hozir Yevropada o'shlarni o'ldirishga qonun chiqdi. O'ldiradi. Qonun chiqdi. O'shanaqa tuzalishidan umidi yo'q kasallarni kelib ukol qiladi, o'ladi, olib borib qutiladi. Lekin musulmon olamida haligi odam Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu 30 yil yotdi. Qadri bor, qiymati bor. Odamlar keladi, ziyorat qiladi, duosini oladi. Bir kuni Mutarraf degan kishi, Ala degan ukasi bilan Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu ni ko'rgani kirishdi. Haligi holat. Yotoqqa qadalib osmonga qarab yotibdi. Boshqa hech narsaning imkoni yo'q. Yeyisham, tahoratam hamma narsa bir joyda. Hattoki kallasini ko'tarib, belini ko'tarib o'tira olmaydi, yotibdi. Haligini ko'rib, haligi uka Ala yig'lashni boshladi. Qattiq yig'ladi. Bemor Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu yig'lama. Nimaga yig'laysan? Deganida sizni holingizni ko'rib yig'layapman. Shunchalik ham bo'ladimi? Dedi. Dedi: "Ahabbuhu ilallohi ahabbuhu ilayya." Alloh nimani yaxshi ko'rgan bo'lsa, menga shu yaxshi dedi. Iymonni, e'tiqodni qaranglar. Alloh menga 30 yil osmonga qarab yotishni yaxshi ko'rgan ekan, men shuni yaxshi ko'raman. Menga boshqa narsaning keragi yo'q dedi. Menga qara, bu yoqqa kel.
Men senge bir gap aytaman. Şartı şu ki, bu gapni men o'lgunimcha hiç kimga aytmaysan. Tushundingmi? Ha, tushundim. Menga farishtalar kelib salom beradi. Men ularning salomiga alik olaman. Gaplashaman. Ko'ryapsizlarmi? 30 yil qadalib o'rnidan tura olmaydigan odamning qalbi ochiq bo'lganligi uchun qalbi munavvar bo'lganligi uchun Allohning farishtalari kelib salom berib, alik olib, uni aligiga xursand bo'lishar ekan. Ana islom insonni qanday qadrli qiladi. Qalbi ochiq inson, qalbi Allohning nuri bilan munavvar bo'lgan inson ana shunday qadrli bo'ladi. Ana shuning uchun ana endi bittasi u, ikkinchisi Haris ibn Malik radıyallahu anhu bo'lsa, boshqalar endi ulardan necha barobar yuqori odamlar sahobalar. Haligindek butun dunyoni ilmga to'ldirdilar. Qayerga musulmonlarning qadami yetsa, o'sha yerda baxt bo'ldi, saodat bo'ldi, ilm bo'ldi, ma'rifat bo'ldi, taraqqiyot bo'ldi, yaxshilik bo'ldi, hamma narsa bo'ldi. O'shalarning hammasi haligi gap. Qalbiga e'tibor bergan, qalbini tozalagan, qalbini munavvar bo'lishi uchun uringan zotlaridir. Aql bilan ish bitmasligini yorqin bir dalili avvalda o'tgan Yunon faylasuflari Arasto, Buqrot, Aflatun va ularning sheriklari insoniyat tarixida eng aqli o'tkir odamlar hisoblanadi. Ularning falsafasi o'sha ko'zi ko'rib, quloqi ushab turganga foyda bergan. Ko'zi ko'rib, quloqi eshitib, qo'li ushlagan narsaga falsafasi foyda bergan. Lekin ruhoniyat tarafdan hech narsa yo'q. Zarracha narsani insoniyatga taqdim qilish imkoniyati. Minglab yillar davomida bitta masalani yechisha olmagan. Takafu'ul adillati ala qadamiz zamani va hudusihi. Yana bittasi o'shi ala qadamil alami va hudusihi. Zaman qadimdan bormi, keyin bo'lganmi? Olam qadimdan bormi-da, keyin paydo bo'lganmi degan savol va shunga o'xshagan bir qancha savollar. G'aybiyotga tegishli savol. Bittasini yetisha olmagan. U Aflatun, Suqrot, Buqrotdan oldin milliontasi o'tgan bo'lsa, ular ham yetisha olmagan. Ulardan keyin milliardi o'tsa, ular ham yetisha olmagan. Imom G'azzoli 3 minutda yetib qo'ygan. Falsafani o'rgangandan keyin mana shularni tortishib yuribdi. Buning yechimi mana Allohga iymon keltirsa bo'ldi degan. Tugagan. Ana o'shini, demak, asosida qilingan faoliyatlar hammasi butun dunyoga baraka bo'lgan. Ba'zi bir ulamolar shunchalik ko'p kitob ta'lif qilganki, uni siz bilan biz hali yodlab oxiriga yetolmaymiz nomini. O'shalardan bittasi vafot qilib sovuq ekan, endi o'lini yuvishga suv isteydi deb qarasa, u kishini kitob yozayotganda qalamini tarashlagandagi tushgan cho'plarni bir uyga to'plab qo'ygan ekan. Shundan yoqaylik deganda yuvishiga yetgan suvni isitgandan yana oshib qolgan ekan qalamini tarashlagandagi cho'plar. Shu mana shu Buxoroda bir olim odam ko'chayotganda amirdan xabar keladi, mana o'sha ilm kitobida yozganman, nimadan manbalardan olib. Shunaqa sani amir chaqiryapti desa, uzr ayting, kitoblarimni palon 100 ta tuyoga ortib qo'ydim, borolmayman degan. U vaqtdagi kitoblar hammasi qo'l yozma. Bunaqa apparatni tirillatib chiqarish yo'q. Har bir harfini odam qo'li bilan yozish kerak. Butun dunyo ilmga to'lib ketgan shu qo'l yozma kitob bilan. Bularni qilgan mehnati, ishini ko'rib odamlar aqliga sig'dira olmay, nimaga shunaqa bo'lgan desa, Alloh bular uchun zamonni tutib turgan, yurg'izmay turgan deydi. Yo'q, unaqa emas, zamon yurgan. Bularni qalbi munavvar bo'lgan. O'sha oz zamonda ko'p qilish qobiliyatini Alloh taolo bularga bergan. Ana
o'shaning uchun mana shu holatlar bo'lgan. Ibn Sino yoki boshqalar katta ilmiy ishlarni qilib o'tirib yechilmayapti. Bo'lmayapti. Shart turib tahorat qilib, ikki rakat namoz o'qib, duo qilib kelsa yechilgan. Tahoratsiz yurmagan ular. Ibn Sino o'zi aslida falsafa, islom falsafasini faylasufi. Falsafadan zerikkanda tib bilan shug'ullangan haliga ko'ngil ocharga. Ko'ngil ochish uchun qilgan buni, sal miyam u yoqqa mashg'ul bo'lsin deb. Bu falsafada yotgan kitoblar, yozgan kitoblari qator. O'shunda ham qaysi masalalar og'ir bo'lib qolsa haliga gap. Turadi, borib ikki rakat namoz o'qib, Allohga duo qiladi, qaynib o'tirib kelsa tayyor masala turibdi. Hammasi mana shunaqa bo'lib, islom butun dunyoga ilm nurini, ma'rifat nurini, baxt, saodat, xayr, baraka nurini taratgan. Ana mana shu haqiqatlarni biz yaxshi bilishimiz kerak. Biz ham mana shu narsalardan, demak, imkonimiz boricha foydalanishga o'tishimiz kerak. Allohning zikri ila qalblar orom topur degani shu. Qalb boshqa narsadan orom topmaydi. Allohning zikri yo'q bo'lsa, qalb nafsga aylanadi. Nafs esa insonni yerga tortadi, botqoqqa tortadi, pasaytiradi. Yuqori ko'tarilmaydi, farishtadan ustun bo'lish qobiliyatiga ega bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qalblarimiz pokiza bo'lishi, dog'lari ketishi, Alloh yuborgan nur bilan munavvar bo'lishini nasib qilsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى
Amin. Ya Allah, Ya Rabbana Alamin. O'zingiz ushbu tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minotlarni bahramand aylagin. Xususan ushbu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlar, masjidning atrofidagi mahalla ko'ylardan o'tgan azizlarimizni, xususan hozirgi buyuk bir maqomda, ulug' bir kechada o'zingga qo'l uzatib duo qilib turgan bandalaringdan o'tgan azizlarini, qavmi qarindosh, hech aqrobolarini, barcha-barchalarini bahramand aylagin. Alarni g'arik rahmat, shoyistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, solih amallarini ularga hamroh qilib, ularni yo'qlab qirayotgan biz yori do'st mu'min musulmon birodarlari, oila a'zolari, farzandi arjumanlari duolarimizni qabul aylab, ularni oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sabab chiqirgin. Qolganlarni barchalarini, xususan ushbu masjidda hozirda qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringni hammalarini, oila a'zolari, bola-chaqa, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan hamma-hammalarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Doimo yaxshilikda yurib, yaxshilikda turishlarini nasib etgin. Alloh hammamizga iymon halovatini, ibodat halovatini bergin. Barchalarimizni siroti mustaqimda barqaror qilgin. Ibodatingda sobit qadam qilgin. O'zingni roziligini topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga erishishimizda yordam qilgin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. Ushbu masjidni tutib turgan azizlarimiz, obod qilib, ta'miriga, obodligiga yordam berayotgan, himmat qilayotgan, g'ayrat qilayotgan, xizmat qilayotgan azizlarimizni o'zingni uylaringdan bir uyni obod qilganlari uchun, ozoda tutganlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Ular bu dunyoda seni masjidingni obod qilsalar, ularga qiyomatda har birlariga qasrlarni qurib bergin. Bularga o'xshagan azizlarimizni sonini, sifatini ziyoda qilgin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. O'sib kelayotgan yosh avlodlarimiz, farzandlarimiz, nabiralarimizni hamma-hammalarini o'zing hibzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch, omon, bus-butun unib o'sib borishlarini ta'minlagin. Bu farzandlarning rizqini, ulug' martabasini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'lib, ota-onalari, bobo-momolari, el-yurtning ko'ziga quvonch bo'ladigan ulug' farzandlardan bo'lishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Musulmon olami notinchdir. Ko'pgina musulmon o'lkalarida musulmonlar bir-birlarining qonini to'kishmoqda. Musulmonlarning qonini boshqalar to'kishmoqda. Parvardigora, bolalar yetim qolmoqda, ayollar tul qolmoqda. Musulmon o'lkalari vayron bo'lib, hamma tarafdan xarobalar bosib kelmoqda. Alloh bularni oldini o'zing olgin, urushlarni to'xtatgin, urushqoqlarga insof bergin, tavfiq bergin, kelishmovchiliklari bo'lsa tinch yo'l bilan hal qilishga o'tishlarini nasib etgin. Parvardigora, o'zingdan yolborib so'raymiz. Edi yurtni tinch-omon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Yanagi ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelib, ro'zalarini tutib, kechalarini bedor bo'lib o'tkazib, o'zingni qurbatingni hosil qilishimiz, qalblarimiz munavvar bo'lishi, Parvardigora ikki dunyoni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishini nasib etgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.